مسجد المصر yangi masjid masjiddagi eng Misrdagi eng katta masjidlardan biri bu yerga mana 30 ta g'urfa qilishgan 30 ta g'urfa ya'ni 30 ta xona har bir xonada bir poradan Qur'on devoriga yozib chiqqan bir poradan bu kraska bilan yozilmagan toshga o'yib yozilgan toshga mashaalloh biz kirgan g'urfa al-juz'ul khamis ashar 15-chi pora isro surasi subhanallazi asro bi'abdihi laylan min al-masjidil harom mashaalloh jamil jiddan إن الله اصطفى لكم الدين ادخلوها بسلام آمين آخر بويك أما سورة سدام باش لن يحتبو والتزن جبارة كيلب إتكارة دا منا آخر غرفة يازلب بربارة طولق ديوار طاشك ويلب yozilib mana bu joyda oxiriga yetyapti qul huvallohu ahad bilan